Tayson tog'a, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xo'p, aka. Ashaddiy fanatingizman tog'a, zo'rmisiz, charchamayapsizmi? Rahmat, Ishlar yaxshimi? Rahmat. Aka, men ham shu xudo xohlasa ijod yo'liga kiryapman. Menga bitta motivatsiya berilasizmi? Motivatsiya? Ha. Qanaqa motivatsiya, aka? Otim Eshonda, Eshon bitta motivatsiya bering menga tog'a, to'g'risi men ashaddiy muxlisingizman, to'g'risi ishonmaysiz. Men ham xudo xohlasa endi san'at yo'liga kiryapman-da. Siz motivatsiyani Qayerdansiz, aka, siz? Kim? Siz qayerdan? Menmi? Ha, Jomdanman, aka. Jomdan? Ha. Ya, Jomdan ham chiqa, Jomdan Ha. kelyapsizmi shu yerga? Jomdan, aka, men aytaman, siz ashaddiy muxlisingizman. Har bitta kinoga qatnashgan rollaringizni ko'rganman. Kinolarga chiqasiz-ku o'qib. Kinoga emas, aka, Oktagon ligaga chiqaman. Oktagon liga bo'ylab janglar borki, qafas janglari bor. Ha. O'shalarga chiqaman, aka. Muxlisizmi, aka, necha marta chempion bo'lgansiz? Ha, uchta jang o'tkazdim. Ha. Uchta, ha, Odilxon bilan bitta urushgandim. Ha, undan keyin bitta qozoq, bitta qirg'iz bilan urushdim. Ikkita g'alaba, bitta победа, mag'lubiyat. Ha, bitta победа, mag'lubiyat. 30 noyabr yana bitta jangim bor. 30 dekabr kuni jangingizda o'zim shu yerda qatnashaman. Bitta Eshon, Eshon otim bitta motivatsiya bering, aka, imkon bo'lsa. Ismingiz Eshonmi? Otim Eshon. Eshon, gazini bosing, aka, ishlaringizga omad. So'kal bo'ling, harakat qilib, aka. Odam intilsa, harakat qilsa, Aka, aytyapman, motivatsiya olyapman-da men sizdan. Gap yo'q, gap yo'q. Ya, to'g'rimi? Gap yo'q, aka. Aytma, oxirigacha ayting, aka, motivatsiyani aytyapman, men muxlisingizman deyapman. Qanaqa motivatsiya bersa, aka, endi hozirgi vaqtlarda ko'p odam endi motivatsiya so'rayaptilar. Masalan, endi motivatsiyani yaqinda endi nasib qilsa, inshaalloh jangda ko'rsatamiz. Motivatsiya, xudo xohlasa. Pastki ko'rpalaringizlar, turingizlar, ishlangizlar, harakat qilingizlar deymiz. Endi boshqa nima deymiz Ha. odamlarga? Chiroyli bir foydasi tegadigan narsada gapiramiz. Aka, Meji degan oshnam borda, Meji sizchi. Shunga ham bitta motivatsiya berib, aka, iltimosda. Bo'ldi. Ashaddiy muxlisingiz. Bo'ldi. Meji Tayson akamdan senga borku motivatsiyani tentagi. Mj, nima gap, ishlaring bo'lyaptimi? Yaxshimisan? Charchamayapsanmi? Ishlaringga omad, sassiq ko'rpangdan tursan, harakatga kech. Давай. Ya deb yotaversang ham to'g'rida, Alloh ham harakat qilganga beradi. Давай, ishlaringga omad. Keyin To'kav. qara, Pari degan oshnam borda, Pari xotin ana nima deydi, qizlar cho'qintak bo'lma deb aytishar, iltimos. Yo'q, unaqa narsa deyolmayman, aka. Ama mayli, bo'pti. Pariqqa ham bitta motivatsiya bering, mayli. Oshnalar ham qo'shilib tur, deng Pariqqa, Pariq oshnam. Ey Pariq, Eshit Tayson tag'imda motivatsiya. Farruh, hadeb uyda yotavermadan, hadeb xotining bilan quchoqlashib, ozroqgina bunday bir ko'riklarga ham qo'shilib tur, bo'lmasa chopib yuboradi, keyin yurasan. Aka, keyin 2001-yil manda 2001lar ana deb qo'ying, aka, joyil turib 2001lar 2001lar zo'r deng. 2001lar qaytmas deb, aka. Ashaddiy muxlis 2000 biz aka 2001 misiz? 2001 man, aka. 2001lar. Assalomu alaykum hammaga. 2001lar. Harakat qilinglar, uylaninglar, bola chaqali bo'linglar, hadeb yotavermanglardan uyda mana ilonni bog'lab. Uylanish kerak, harakat qilish kerak. Давай, charchamanglar. 2001lar so'kav bo'linglar. Bo'ldi, aka, молодец. От души xursand, от души muxlisingizman, aka. Yomon bo'lsa, Men siz rahmat, aka. To'g'ri aytyapman, yomon muxlisingizman. Keyin Sardor degan oshnamga motivatsiya chiqargansiz-ku. Ana shundan keyin zo'rib ketdi-da. Oldin paxta sotmas edi Sardor. Hozir pura, moshin, kamazlar olib tashlagan. Purachilar yomon kuchak. Aka, purachilarga ham bitta, purachilarga ham bitta-da. Aka, yetadi, aka. Aka, Bo'ladi, iltimos, aka. ya kibirmassiz-ku, ya kibirmaysiz, aka. Aka, bo'ladi, aka. Kibirmas. Kibr Bitta. qilib nima qildik, aka, siz, aka? Ya, bitta purachilar. Ishlab video qilib berdim, kibr qilib Bitta, nima bitta qildim? purachilar mana Aka, ketdi. bo'ladi, aka. Bitta purachilar biroz Bo'ldi, gapirisham. bo'ldi, mayli, oxirgisi. Assalomu alaykum, po'ratchilar, harmanglar, zo'rmisizlar, yaxshimisizlar? Ishlar bo'lyaptimi? Charchamayapsizlarmi? Yuklarni bosinglar. Hadeb yotavermasdan ishlanglar, harakat qilinglar. Pulni soqqani uringlar soqqaga. Harakatdan to'xtamanglar siz. Purachilar ham kuchayib ketdi. Purachilar egiladi, tugiladi, qaytmaydi purachilar номер один. Aka, от души kibringiz juvoqan lekin, aka, men sizni bor juda kibr deb o'ylas edim-da. Rahmat, jonlarim. Zo'r ona o'qansiz, aka. Men taniysizmi? Yo'q, tanimayman. Parda damlani jiyani bo'laman men. Kim edi o'li? Qodir taniysizmi? Qodir qassobni. Qodir qassob. Qassob, aka, tanimayman. Endi unaqa odamlar bilmasam, men qassob ko'p bo'lsa qaysi birini taniyman? Qodir qassob bor-ku, ana go'rkachi, go'rka so'ya. Go'rka. Ha. Go'rkachi, aka, bilmadim, aka. Unaqa Aka, siz go'rkachi qassobchini tanimayman, aka. Men Men tandirchi, somsachilarni taniyman, aka. Siz oldin kichkinangizda tarvuz ekkansiz, aka. Tarvuz, qovun ekkanman. Qovun ekkansiz. Na biz maktabga tarvuz aka, tarvuz aka deb baqirdingiz. Endi u Tarvuz aka, bitta Parviz aka degan akam bor, o'shani juda hurmat qilaman, yaxshi ko'raman o'shani. Ha, keyin tarvuz deb yardingiz. O'shanga yo tarvuz emas, Parviz deganman, tarvuz deb odamlar shunaqa o'ylagan. Ha, shunday deb o'ylagan. Shunaqa tushungan. Ha. Ha. Aka, lekin kibringiz juvoqan. От души bu kamera prank edi, shunday qo'lingiz ko'tarib qo'ying, aka. Prank? Ha. Voy, aytdim, bunaqa narsalar qayerdan kelyapti desam, video olayotgan Ha, ekansiz. kishi qo'li ko'tar. Bunaqa qilmanglar, prank qilib, odam umuman boshqacha bo'ldimi? Nimaga bu aytdim? Blogermisiz? Blogerman, aka. Qayerdansiz? Chiyeldan. Chiyaldan. Chiyal. Assalomu alaykum. Gazini bosinglar. Aka.